Assalomu alaykum, sizlar bilan Zafar Times. Hozirgi kunda kichik biznesni tashkil qilish oson. Lekin g'oya hozirgi paytga ko'ra aktual bo'lmasa, ya'ni g'oya eskirgan bo'lsa, bu biznesning rivojlanishini ancha qiyin yoki umuman rivojlanmaydi. Shuning uchun biz sizga aktual bo'lgan va hozirgi kunda to'g'ri keladigan biznes ideyalarni tayyorlab qo'ydik. Daromadli top 3 ta biznes ideyalar. Kanalimiz orqali sizga foydamiz tegsa, biz xursandmiz. Videoni boshlashdan oldin kichik mehnatimizni qadrlagan holda like bosishni unutmang. Tayyormisiz? Unda boshladik. Birinchi, Gonkong vaflilari uskunasi. Bu uskuna haqida nima ham derdik? Bu uskuna Gonkong vaflilarini tayyorlab beradi. Bu vaflilar shunchalar shirinki, birinchi partiyadagi vaflilarni siz sotmaysiz, o'zingiz yeb qo'yasiz. Gonkong vaflisi chet elda juda ham mashhur. Chet elda bunaqangi fast foodga bo'lgan talab oshib bormoqda. Aytgancha, buni ko'pchilik uning formasiga qarab bubble wafli deb ham ataydi. Gonkongdagi wafli biznesi bugungi kunda trendda. Tez ovqatlanish bozori o'sib bormoqda va uning wafli segmenti faqat mashhurlikka erishmoqda. Umumiy ovqatlanish uchun kamtarona investitsiyalar o'rtacha 1-2 million so'mni tashkil qiladi. Ushbu summani siz 1-1,5 oy ichida qaytarib olasiz. Gonkong vaflilari oddiy ish bo'lib, uni hatto yangi tadbirkor ham bajara oladi. Wafli biznesi ko'cha taomlari tarmog'iga tegishli. Shu bilan birga ko'cha nuqtasini emas, balki mijozning oldida ovqat pishirish tushunchasini anglatadi. Gonkong waflisi har xil. Ular sharsimon bo'rtiqlardan iborat bo'lib, ularning ichini har xil narsalar bilan to'ldiriladi. Masalan, shokolad, meva, yumshoq pishloq va boshqalar. Gonkong waflilari juda fotogen va ishtahani ochuvchi ko'rinadi. Wafli tez sotiladi. Waflilar uchun turli xil plombalarni o'ylab toping. Qaymoqli shirin, muzqaymoq, meva va pishloqli. Shunday qilib maqsadli auditoriyani kengaytiring va daromadni oshiring. Mijozlarga nimani taklif qilishingiz mumkin? Standart Gonkong waflilari. Wafliga shirin va sho'r qo'shimchalar qo'shiladi. Pishirgandan so'ng waflilar rulonga o'raladi. Kichik biznesni rivojlantirish modeli bu tez ovqatlanish konstruktori. Ushbu format har bir mijoz Gonkong waflilarini taqdim etilgan ingredientlardan o'z didiga ko'ra yig'ishi mumkinligini nazarda tutadi. Gonkong waflilari turlarini tanlash taklif qilinadi. Xamirning turli xil versiyalarini, masalan, vanil, shokolad yoki oddiy. Wafli sendvichlar. Nomi bo'yicha bu taom nima ekanligini taxmin qilishingiz mumkin. Ikkita Gonkong waflisi. Ta'sirchan kattaligi tufayli wafli sendvichi to'liq tushlikdir. Waflilardan tashqari sharbatlar, choy, qahva, sutli kokteyllar, limonadlarni sotish ham mumkin. Pufakchalar konsepsiyasini qo'llab-quvvatlagan holda siz mijozlaringizga energetik va kola, fanta ichimliklarini taklif qilishingiz mumkin. Tashrif buyuruvchilarga kutilmagan lazzat kombinatsiyalarini taklif qilish tavsiya etiladi. Bunga sifatli xizmatni qo'shing va sizga yuqori daromad kafolatlanadi. Xo'sh, Gonkong waflilarini afzalliklari nimada? Birinchidan, bu bozordagi yangi mahsulot. Birinchi bunday loyiha Rossiyada faqat 2014-yilda paydo bo'lgan. Ikkinchi, biznes katta investitsiyalarni talab qilmaydi va oddiy. U kam sonli xodimlarni, oson pishirish texnologiyasini talab qiladi. Uchinchidan, bu iqtisodiy jihatdan foydali model. Past ijara stavkasi, yuqori marja, tez qoplash. Shu sababli wafli biznesini jozibali va istiqbolli yo'nalish sifatida ko'rish mumkin. Ikkinchi, tailandcha muzqaymoq. Roll muzqaymoq deb atasa ham bo'ladi. Tailandcha muzqaymoq o'z-o'zidan ko'ngilochar bozorga kirib, mustahkam o'rin egallagan. Yevropaliklar uchun g'ayrioddiy shirinlikdir. O'z vaqtida ushbu joyni egallashga muvaffaq bo'lgan har bir kishi xarajatlarni tezda qoplagan holda mijozlarni osongina va oddiygina ajablantirishi mumkin. Qovurilgan muzqaymoq juda mazali taom bo'lib, biznes reja katta investitsiyalar va xarajatlarni talab qilmaydi. Yangi mahsulot talabga ega bo'lishi uchun u nafaqat mazali, balki g'ayrioddiy bo'lishi ham kerak. Fast foodning xilma-xilligi orasida qovurilgan muzqaymoq alohida o'rin tutadi. Qovurilgan muzqaymoq nima? Rolikli muzqaymoqlar shirinliklarning mutlaqo boshqa toifasi bo'lib, uni tayyorlash
paxta konfetini tayyorlashga o'xshaydi. Masalan, mijozlar qisqa, ammo maftunkor shouni tomosha qilishadi. Buning natijasida ular mazali va sog'lom taom egalariga aylanishadi. Odatiy muzqaymoq xoh u tayoqdagi bo'ladimi, xoh vafli idishdagi bo'ladimi, zavq bermaydi. Qovurilgan muzqaymoq sotuvchisi tegishli mahorat va tajribaga ega bo'lib, inson qalbining hukmdoriga aylanadi. Maxsus tayyorlangan aralashma -25 daraja haroratgacha sovitiladi. Shundan so'ng hosil bo'lgan muzqaymoq mohir va aniq harakatlar bilan o'raladi. Qovurilgan muzqaymoq uni tayyorlash usuli mijozlar uchun juda zavqli ko'rinadi. Rolikli muzqaymoq biznesini qanday boshlash kerak? Muvofiqlik. Tailand muzqaymoqlari chet el mamlakatlarda ancha yil oldin paydo bo'lganiga qaramay, u hali ham qiziqish bo'lib qolmoqda. Shuning uchun bunday biznesni ochishning dolzarbligi juda yuqori. Plyuslar qatoriga o'yin-kulgi va ingrediyentlarni tanlash, tabiiy xaridor to'g'ridan-to'g'ri ko'rishi mumkin bo'lgan holatlarni ham qo'shish mumkin. Qovurilgan muzqaymoq savdosi istiqbolli ekanligi ayon bo'ladi. Afzalliklari va kamchiliklari. Taroziga solish, yangilik va g'ayrioddiy, kichik boshlang'ich kapital bilan yuqori rentabellik, jozibadorlik va o'yin-kulgi, tabiiy xomashyolardan ingrediyentlarning keng tanlovi. Kamchiliklari: shamoldan, changdan himoya qilish zarurati, tajriba va ko'nikmalarning yetishmasligi sotuvchining barcha sa'y-harakatlarini bekor qiladi. Mavsumiy talab: bir qismini tayyorlash uchun taxminan 5 daqiqa vaqt ketadi. Bu navbatlarning shakllanishiga va mijozlarning sabrini sinashga olib keladi. Pishirish texnologiyasi. Muzqaymoqni tayyorlash prinsipi oddiy. Tekis, doimiy sovitilgan sirt bilan maxsus jihozlarda tayyorlanadi. Ularni tayyorlash uchun muzqaymoq uchun sut aralashmasi, tabiiy yogurtlar va boshqa komponentlar ishlatiladi. Aralash tom ma'noda sovuq muzqaymoqqa aylanganligi sababli u tezda o'raladi va karton yoki plastik idishga joylashtiriladi. Shundan so'ng mijozga beriladi. 3. Uy sharoitida tayyorlangan lapsha. Shirin ovqatni yoqtiradiganlar bozordagi bilan uyda tayyorlanganini farqini bilishadi. Uyda tayyorlanadigani shirinroq bo'ladi. Demak, u bilan tayyorlanadigan ovqatlar ham yorqin rangda bo'lib, o'ziga jalb qiladi. Uy lapshasida konservantlarni uchratmaysiz. Uyda tayyorlangan lapsha butun bir tarixga o'xshaydi. Buning tayyorlanish retsepti oddiy, lekin o'ziga yarasha qiyinchiliklari ham mavjud. Shuning uchun uy bekalari boshlarini og'ritishmaydi va yarim tayyor mahsulotlarni sotib olishadi. Siz uchun, aynan yangi kichik tadbirkorlikni boshlaganlar uchun bu ishning bir qancha afzalliklari mavjud. Ishlab chiqarish texnologiyasi juda oddiy. Bunaqa kichik biznesni bir o'zingiz eplay olasiz. Shuningdek, bu ishni uyda qilishingiz ham mumkin. Siz ingrediyentlarni va kesish usulini o'zgartirib, mahsulotning assortimentlarini yaratishingiz mumkin. Sizning mijozlaringiz donaga sotib oluvchi mijozlar va do'kon, magazinlar bo'lishi mumkin. Shuningdek, restoran, kafelarga ham yetkazib berishingiz mumkin. Sizning o'zingiz ham tayyor mahsulotlarni yetkazib berish xizmatini yo'lga qo'yishingiz mumkin. Hattoki katta hajmdagi ishlarga ham kichik biznesingiz uchun ingrediyentlar doim topiladi. Uy lapshasining asosiy ingredientlari bu un va suv. Mahsulotning ta'mini va hidini yaxshilash uchun xohishga qarab siz yog' va qo'shimchalar qo'shishingiz mumkin. Uyda tayyorlash uchun sizga mini uskuna kerak bo'ladi. Bunaqa uskunalar turli xil funksiya va konfiguratsiyalarga ega. Hammasi sizning talabingizga bog'liq. Shunaqa uskunalar ham borki, ular xamir ham o'zlari avtomatik tarzda qo'shimchasiga pelmen ham tayyorlab beradi. Shuningdek, qo'shimcha kerak bo'ladigan uskunalar xamir qorish uskunasi, lapshani quritish uskunasi, xamir kesish dastgohi. Qo'shimchasiga upakovka uskunasini ham qo'shish mumkin. Lapshalarni saqlash uchun shkaf yoki stellash kerak bo'ladi. Upakovkaga katta e'tibor qarating. Upakovka yorqin va odamlarga yoqadigan rang bo'lishi kerak. Ishlab chiqarishdagi muvaffaqiyatingiz mahsulotning tashqi ko'rinishiga ham bog'liq. Kichik biznesni muvaffaqiyatli olib borish uchun uni rivojlantirish muhimdir. Siz ijtimoiy tarmoqlarda reklama qiling, masalan, Instagram, Telegram va Facebookda. Shuningdek, YouTube kulinar blog ochib, tayyorlash jarayonlari haqida ham video olib mahsulot reklama